Va anaqa makiyajchi tug'ilgan kun bilan tabriklandim deydi. Nima bilan tabriklaydi? O'lgan bilan tabriklanmaydi. Apelsin. Nima deysiz? Barterga? Avtopik limonadada avtopik. To'rabek 90lik 018 93 93. Tit qilgan bo'lsa. Shu joyga qo'yib olishingiz kerak. One one. O'zingizga mikrofon yasab oldingizmi aka? Nima qiling? Bugun shashlik olib beraman dedim sizga. Bugun boshqacha bo'ladimi endi syomkalar? Bugungi. Borini boricha. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar Avtostay kanalidasizlar. Bugun bizada bitta очередной live video. O'zim o'zim videoga olman, chunki operatorlar hammasi uxlayapti. Bugun mana Mahmud toychonim ozgincha mehr beradigan joylari bor. O'tgan safar laminatsiya qildirgandim. Mahmudlarda ko'chishlar bor. Salonga ham beramiz, hali mo'ka qilinmagan. Vatana, vatana. И o'ylayapman, old tonirovkani ham almashtirmoqchiman. Chunki ko'rayotgan bo'lsanglar, ikki xil оттенка bo'lib qolgan. Orqadagi оттенка kerak, oldidagi оттенка jigarrang. Shuni ham almashtirmoqchiman. Ko'ramiz. Bunisini yana ko'ramiz. Birinchi laminatsiyani qildirib olish kerak. Mana shunaqa eski Traverse yoqadimi yoki hozir chiqqan yangi Traverse yoqadimi? Qaysi biri yoqadi sizlarga? Kommentariyada yozib qo'yinglar. Biza bo'lsa выпускamizni boshlaymiz. Обязательно подписаться bo'lib qo'yamiz kanalga и bitta like. Assalomu alaykum. Yopiq aka. Assalomu alaykum. Bratka, qandoq ishlaringiz yaxshimi? Bugun o'zimmi anaqam yo'q. Operatorlarim yo'q, uxlayapti hammasi aka. Da. Bu akamiz ismi Jamshid aka, mana buni sizga aka. Tasvirni. E, mana bundoq qistirib oling. Vo! Vo! Men prodyuserim chaqiring. Operatorlaringiz yo'qmi aka? Operatorlar. Va anaqa makiyajchi chaqirib E, antikani makiyajchi yuring. Makiyajchi, mashina turaversa hech narsa qilmaydimi? Traverse olib kirsinlar. Videoga olsak bo'ladimi ish qilib aka? Bemalolmi? Ha, yo'q. VIP, a? Yo'q, mana buni otamiz ham tangan. Давайте. Hop. Ani parokini yopishtiruvdik, ko'tarib. O'sha bitta taraf ko'chib ketgan aka. Ha, bir tomoni, ha? Bitta taraf, nari taraf ko'chib qolgan. Mana shu yerga olib kirsinlar. Nazriddin aka. Voy, priorani olib kelib qo'yishdi. Ha, priora. Pasatga qo'yibdilar. Murod aka olib kirasizmi mashinani? Aha. Mashina olib kirasizmi? Voy. Takoy qilib qo'yishibdi. Hech tug'ilgan kunim edi aka. Tabriklaganingiz ham yo'q, ana. Tug'ilgan kun bilan tabriklandim deydi. Nima bilan tabriklaydi? O'lgan bilan tabriklanmaydi. O'lganlar borib bitta bota Kecha juma edi, man juma bilan tabriklandim. Juma muborak deyishdi. Men sizga. Mana yaqini aka. Kassa bilan yaqini shundoq Yo'q, ketamiz. man sizni aytyapman. Ha. Murod aka yuravering. Ko'rib asabim Aka, qaysi bosilar. servisda mana shunaqa sizni kutib olishadi, eshiklarni ochib. E, joninglar sog' bo'lsin. Bittasi servisingizni kutib olishadi, aka. Ha. Undoq qilib beraylikmi, apelsin qilib aka. Tursiga mana bunaqa rang emas, aka mana. Apelsin. Bam bam bam, to'rtta такой qop-qora mashinalar. Ro'xson aka. Ha. Nima deysiz? Hayronman. Bo'ldi, men hozir bo'shab olay, sizga telefon qilaman. Lekin yoqdi menga, bormi? Bor, o'zi syomka qilamiz. Priol. Voy voy. Aka, o'zi qaysi mashinaga qiziqasiz? Retrolagami yo zamonaviymi? Zamonaviy. Retrodan bitta shu o'z akam turishini qarang, aka kadrda. To'rtta qop-qora, Cho'tka. мощный. Mana Мощный yangisi ma'nosi nima o'zbekchasi? Мощный. Zo'rdan sal zo'rroq degan. Zo'ridan zo'rimi? Ha. Mana manimcha 3,5 bo'lmasa kerak bu, 2,5 gibrid bo'lsa kerak bu. Или 1,5 gibrid nima qanaqalari bor buni? Vo, Chiroyliligini qarang. Salonni qarang, aka, chiroyliligini. Bu manimcha химчистка ga olib qolishgan aka. Сиденья larni ko'rasiz? Bularni tozalashadi, полный xudo xohlasa. Chiroyli mashina. Kapotini oching. Uch yarim litrli motor emasda aka bu. Yo'q. Lekin turbina ekan. Turbina? Yo'q, turbina. Bu gibrid manimcha aka bu. Yo'q, ey. Yo'q deysizmi? Yo'q, gibrid emas bular. Ikki yarimda unda. Lekin man bu aka boshqa tema. Mana bu zo'r ko'rinyapti kadr borib. Ha, to'rtta такой. Zo'r. Ha? Faqat qora mashina qilishar ekan deb o'ylashadi ko'rganlar aka. Endi men o'zi detailing sohasini tushunmayman aka. Mayli. Ya, ya, shart emas aka, normal. Чётки, чётки. Biz u nima ish qilishimni ko'rsataymi sizga? Bilaman nima ish qilishingizni. Просто ko'cha chiqqim kelmayapti, to'g'ri. Issiqda. Ko'cha vashshi qol. Yo'q, men o'z ishimni ko'rsatmoqchiman. O'tirishdan iborat deb bizani ishimiz. Na, xonaga kirib olinmi? Endi u yerda ham odam ko'pda, aka. To'g'ri. Bu yoqda mana Miatina. Ya, bilaman. Miatinasi. Ha. Qolgan joylari вроде нормальный. Buni yechmasa. Bu Bu yog'ida yoqda aka. aka. Naziriddin aka. Bu yoqlari нормальный. Man qo'lim chiqdi. Va bu yoq ishlatdi havoga. Boshqachasiga. Naziriddin aka, mana химчистка ga olib qo'yganmisiz? Salon ham химчистка qiladiganlar ekan bor. Ko'rdingizmi? Ha, yo'q. Voy, mana bu yoq urilgan ekan. Biron bo'lgan ekan. Ha. Shilgan, urishim kerak. Bank O'sha urgan ishasi qilmaganmi yo o'zi chiqarib bo'lishgan buni? chiqargan o'zi mana miyatina qiladigan, lekin qirilmagan, kraskasi. Biron sababchida aka. Lekin normal. Qirilishiga. Qirilish anaqasini olib qo'ying. Qildirishim kerak mana biron bor. Bironta barterga ishlaydiganlar yo'q. Barterga? Yo, полный emas, хотя бы oldin o'ziga. Qilib yuboramiz aka. Anaqa oti nima edi aka? Joyi oti nima edi? Mana shu o'zi reklama tiqib ketib qolamiz, chiqib qoladi. Avtopikmi? Bu Limonariya aka, Limonariya ko'cha. Уже tiqib oldingiz a reklamani. Avtopikmi deb qo'ydi. Avtopikda nomi. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Avtopik, limonadada avtopik. Kelsanglar akalar shu yerda. Anaqa, bu yerda руководители To'rabek. 90lik 018 93 93. Tit qilgan bo'lsa. Shu joyga qo'yib olsangiz kerak. Qora ba bagatiydi. Qora bagatilikka bagati yo'q aka. Mana o'tgan kuni kecha yuvilgan mashina aka. Ko'rasizmi? Ha, ko'rasiz. Qora shunisi qiynab qo'yadi aka, mana bunaqa ha, chizilganlarni qarang aka. Nima bunaqa artadiganingiz yo'q. Mana bu qayerdan chizilgan mana bu? Ko'rasizmi? Bunaqa anaqalar juda ko'p. Hamma joy qirilib, chizilib. To'yga chiqadigan akalar bormi Mercedes haydaydigan, Ha. zo'r inomarka haydaydigan. Qo'lida anaqasi bo'ladi, artadigan Ha, ha, cho'tkasi. bilaman, Bormi bilaman, shunaqangiz? yo'q. Hozir man sizga bitta hadya qilaman shuni. E, shart. U ham, u ham qirib tashlaydi deyishadi, aka. Yo'q, qirmaydi u. Ani yog'li aytyapsiz anaqa. Yo'q, именно o'zinikini sepish kerakda, ichidan chiqadigan yog'ini. Manga ham aka. Mana sizga hadya qilaman. Nega? Faqat usti chang bo'lib ketgan, aka. Mana bu kichkinasi ham bor, mana salon. Ko'rdingizmi bu ancha sifatli aka bu. Mana salon. Ha, salonniki ham bo'ladi. Ha. Yo'q, a? Hali yangi turibdi mana aka. Yo yaxshi artadi. Ko'rdingizmi? Do после qilmadingiz siz. Ha, mana masalan, mana. Do. Bilinmayapti-da uncha aka kamerada. Do. Ha, o'zi Mashina toza ekan. Mashina toza emas, toza artyapti. Masalan, mana tomi. Qani, yarmini artib ko'raman. Ha, bilyapti lekin. Ha, aka bu dadila bu. Sizga nasib qilgan ekan. Joningiz Nozim sog' bo'lsin aka. niyat qilib olgan edim. Niyat? Murod kelsa, Murodga podarka qilaman niyat qilib olganmiz aka. Nasib sizga qilgan ekan. Mana bu o'zini yog'imi bu? Ha, o'zini yog'i. No. Kalti o'zidan. Qani? Elektriklar ham ishga oldinglarmi? Bo'ldi, havo yo'q, paytda sasitordingiz hamma. Gapiryapti-ya. Нормальный lekin ovozi. Gapsanmi bu? Anaqasi gapsanmi bu qilib? Farqiga borasizmi? Bilaman, gapsan, sapsan. Gapsan 7 3 deydimi, necha deydi? Shunaqa shekilli. Bo'lsa bordir. One one. O'zingizga mikrofon yasab oldingizmi aka? Nima qilay endi? Mana noqulay bo'ldi. O'tirgan. Mana mana offroadchilardan intervyu olganimda anaqaga qoldim. Bitta ключga mana shunaqa qilib qo'ydim mana shuni. Qulayroq ekanda, Qulay bo'lib qoladi. Samarqand oshiga olib boring. Samarqand oshiga? Bugun shashlik olib beraman degandim sizga. Ha, esingizda ekan aka. Va esingizdan chiqib ketdimi? Kutib otgandim nima deysiz? Boya Yorilishingizni. boya nima yeysiz deganda o'zi aytmoqchi hali jim bo'ldi hali. O'zlari bilib aytarlar dedim. Bugun boshqacha bo'ladimi endi syomkalar bugungisi? Ne? Ne qilasiz? Unda bitta o'zim otganimga Ha. постоянно operator bilan olardim. Operatorlarim uxlayapti-da chunki. Ha? Uxlashyapti. Charchashgandir-da. Ikkalasi ham uxlayapti aka, eng qizig'i. Masalan aytganman, ogohlantirganman, "Voy, shanba kuni obedda syomka bor. Borishimiz kerak." Bo'ldi aka, bo'ldi, telefon qiling dedi. Bugungisi jaydaricha bo'lishi kerak edi, to'g'rimi? O'zi shu stilga o'tyapman aka hozir. Jaydari stilga. Da. Ha, borini boricha. Da. To'ppa to'g'ri. Chunki hamba man podkastlar oldim, intervyular oldim, ko'p birinchidan xarajat. Ikkinchidan juda qiyin aka uni qilish ham. Vaqt ketadi, asab ketadi unga aka. Montaji ham qiyin. Shuning uchun Savol javoblarni oldindan tayyorlab olarmi deyilyapti. Da. Men o'zim tayyorlayman, hamma narsani o'zim qilaman. Nimaga savollar bermayapsiz? Balki kerakli odam telefon qilayotgan. Abab olmayapti-yu, kelmayapti-yu. Chaqiramiz egasini. Ya, egasi bu yoqqa chiqib qolgan ekan. Hop, keling, o'tiring, keladi kerak bo'lsa o'zi, aka, nima? Nima qilasiz hozir bu bolani chaqirib? Boya totuvdim. Anaqa qo'yib, parok qo'yadigan bo'lsa, qilinadigan xato mana bu xato qo'yishni otuvdim-da. Ana qo'yish kerak emas ekan. Ha, просто chiqib, Umuman chiqadiganlik qo'yish kerak emas. Просто просто turish turadiganlik kerak. bor. Ha. Chunki ham orqasida ham tushadigan joyi yo'q-da menda. Bu yoqqa surilib ketib qolgan. Ha, Sal yora bo'lishi kerak, orqa ko'tarmaydi. Biroz tushunarli bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Ha. И ovozi bor ani. G'iq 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 qilib yopiladi. Moylab turish kerakdir-da vaqt soati bilan. Temir moy bilan yashaydi aka. Odamchi. Duo bilan. Vooo! Hojatga bormisiz? Kiyim yo'q deb aytaverardim o'zi. Odatda bormi tet? Zo'r mashina komfort. O. Soyib akam ishdalar. Mana shunisi yura. Texnologiya. Kutilmagan bo'ldi lekin. Bunaqa deb o'ylamabdingiz? Yo'q, yo'q, unaqa deb o'ylamadim. Gap Endi yo'q. nimasi bilan qoyil qoldirsa bo'ladi aka sizni buni? Hayronman. Manimcha kapitanskiy sideniyasi Ko'rgandingiz-ku? ko'rganman. Endi baribir shu Travers'ni o'zi fishkasi shu bo'lsa kerak-da. Da, manimcha. Taxoladan kapitanskiy. Yo, bilaman endi. O'sha kuni birinchi marta umrimda taxoga o'tirib ko'rdim aka. Ana videoda. Ha, ko'rdim, ko'rdim. Oo. Вообще boshqa. Yoqdimi sizga? Da. Hozir siz mana bu yerda o'tiribsiz, mana bu yerda o'tiribsiz. Taxoda mana bu yerda o'tirasiz aka. Baland, a? Tushunasizmi? Вообще baland. Zamonaviy mashinalar chiqib ketyapti-da, aka. Nazir aka bo'ldimi? Men bo'pti. Yaxshi. Ha, yaxshi. Anton uloq tushirib yuboribdi boshqa. Ha? Uloq tushirib yuborganmi? Manimcha qo'shib yuborishganmi yoniga manimcha? Yoniga qo'shib yuborishibdi bitta. Ustidanmi? Ha. Bron bo'lib ketibdi-da unda. Birini plyonka qilib berishdi. O'zlarini mashinalarida tekshirib oladilar akalar aka. Ha, tekshirmasak bo'lmaydi. Yo, bu yog'iga ham qo'shib yuborishibdi aka. Endi zo'r bo'libdi, наоборот, ish qolmaydi endi. Ha, mana bu joyga ham qo'yib yuborsa bo'lar ekan-da o'zi. Nima qildi, shashlikka boramizmi? Shashlikka boraman deysiz. Ha, boramiz. Naziriddin aka bizani chiqarib yuboring, iltimos. Bizani chiqarib yuboring. Ha. Hatto mana shuni o'zini bron qilib olish kerak. Yursa ketadi. Hazratlarga e'tibor. Ko'zib o'tmaydi, plyonka o'zi shu edi. Pultani stol ustida turibdi. Qizdirib qo'ydingizmi? Ne qizdirib qo'yaman? 50 gradusda qizdirib qo'yapsizmi aka? Aka, sizlarga rahmat kattakon. Joninglar sog' bo'lsin. Avtopikdagi akalarga rahmat. O'tgan safar o'zi qildirgan edim, polni salonni qilib berishgan edi. Chiroyli qilib. Просто ozgincha ishgan joyi bor edi. O'shani garantiyasi bor aka, keling qilib beramiz deyishdi, qilib berishdi, jonligi sog' bo'lsin. Aka, rahmat kattakon aka, sog' bo'linglar. Endi hozir Jamshid aka shashlik olib beraman deyaptilar. Shashlik etamiz. Inshaalloh. Ha? Ketdi shashligi. Ketdi. Nazir aka, rahmat. Mani olmaysizmi? Mani bitta o'zi. Nimalarni olyapsiz aka? Operator. Menda operator chiqmaydi aka. Ana uyda bor, san ham oddiy operatorsan de. Hech qayerga Sen hech qayerga bormagansan. bormagansan. Qayerda shashlik aka? Bodomzorga boramiz. Bodomzorga? Bodomzorda qayerda shashlik bor? Ha, zoopark oldida shashlik qilishadi-yu. Qimizlari bilan. Mana suv quyib olish kerak. Steklachistitelgan. Mana shu chek yonib qoladi bularda. Mana shu palasidan qayilgim kelyapti, lekin qayilmayman. Lekin qayilsa Yo, bo'lmaydi-da, ko'rdingiz, uchta palasi oldinga qilib qo'ygan. To'ba, to'ba. Chunki boya qayildim. Ta'zirimni yedim. Ha. Endi o'zim aybim, to'g'ri. O'zim qilgan ish uchun o'zim javob berdim. Qonun hammaga bir xil. aka. Jazo, qonun ustuvor, jazo muqarrar. Uh. Konstitutsiyani ko'p o'qiganmiz deyman-da. Yo'q, ko'p shtraf qilganman Ha, aka. ko'p shtraf qilgansiz. Ha, ani boshdan o'tgan tabib deydi. Короче, jarimalar bo'yicha retsidivist akalar mana. Retsidivist emasman-cha. Jarima bo'yicha domla aka. Retsidivist. Qo'rqinchli eshitilarkan. Oxiri taqib oldingizmi? Bo'ladi mashitdan ham. Cho'tka, aka. Ha. Ne, biz faqat yo'lni olib yotibmiz. Bilmayman, faqat yo'l olyapsiz aka o'zingiz. Aka, aytaman, men bilan bir ikki marta syomkalarga chiqib yursiz, operator bo'lib olasiz. Ya qo'ying. Nimaga qo'ying? Operatorlik mandan qo'limdan kelmaydi. Vaqti. O'zingiz uchun ham aka, bu narsa olaman desangiz kelajakda. Yo olish kerak aka, men anaqa devochi Jamshid deb ochmoqchiman. Instagramni. Devochi bola qilib oling. Devochi bola? Balki bordir unaqasi. Instagramda. Ko'rmaganman, Devochi lekin bola degan. devochi bola ko'rmaganman. Dog'orchi bola qilib oling. Dog'orchi? Yo'q. Dog'orchi bola. Yo'q, dog'orchi bo'lmaydi. Usta bobo qilib oling. Bo'ladi. Zooparkka kelishadi. Zoopark. Qachon kirgansiz oxirgi marta aka zooparkka? Xo'p, qachon kirganmiz? Bir 2 hafta bo'ldi shakil bolalarim olib Ha, kelgan. yo'q, e? Ha. Tez-tez kelib turar ekansizda aka unda. Ha, bir yilda bir marta. Nima deyapti hayvonlar? Hayvonlar shu Eshik mashina qupladimi? Kelganmiz shu shashlik ekan. Yo'q. Yaxshi qiladi. Qimiz ham bor, desam eglanib. Ha, qimiz uchun kelayotgan ekansizda aka. Siz a boyatdan beri qimiz qimiz dedingiz. Qimiz ichib turish kerak. Nima? Qonni suyultiradi. Ichi ham ketqizadi. Chargan. Yo'q, u ketgani yaxshiligi aka. Ha, ketgani yaxshilik ha. Ha, Bo'ldi, bo'ldi. Qayerda o'tiramiz? Ichkari tapchanda o'tira qolamiz a. Savolda aka. Qimiz. Alkotesterda chiqadimi, chiqmaydimi? Men uni bilmayman lekin. Ha? Ha, ichyotibman aka. O'zimcha. O'sha aylanmayaptimi? Aylanyapti lekin. Beryapti. Qornimiz ochligi shunaqa qilyapti-da. Och qoringa qimiz ichib boshlanadi deb o'tiribmiz endi. Na? Ya chotka, chotka. Qimiz halol narsa. Yo halollikka halol. Shifoda aka qimiz. Yo qo'lingizda aka. Rahmat, mana bu Yeb oling. suvda qon quyilib ketadi baribir. Ha. Bu qon suyultiradigan xususiyatga ega-da. Baribir qolib ketmasin. Oldik. Yo'q, Maza qilyapti. Cho't kuldiryapti aka. Cho'ta nordonlashib ketyaptimi? Oldi o'zi. Manimcha non kepak unidan qilingan ekan. Real aka, bu qimizdan sakkiska qilish kerak-ku. Bizga yoqimli ishtaha. Bu aka manimcha qimizga kelib hamma uxlaydi borib. Menga o'xshabmi? Ha, Shanjondaqa hamma yoqqa знак lar qo'yib tashlashgan. Uxlashi mumkin emas deb. Ishoning. Qimiz bo'shashtiryapti, yomon uyqum kelyapti. Uyqusi kelyapti. Ha. Uxlab qolmasdan oldin ketdi aka. Oğlum, Yedik. Alhamdulillah, yedi ichdik, zo'r ekan kaboblar. Baraka topsiz. Ne? Sekin turaylik, endi terlab ketyapti mana. O'tirib uxlasa bo'lar balki. Yo, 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 ketdi aka. Qo'ya qoling. Allohim ya, behisob. Kabobi zo'r. Qimizchi. Qimizi ham zo'r, qimiz ozgincha ilitdan uxlab qoladi de. Hozir endi uyga yetib bo'ldi. Anchadan beri chunki qimiz ichmayman. Ichi ozgincha qilib qo'yadi. Tashlaydi bu. Hammalar bez. Tozalaydi u organizmni aka. O'sha tozalash, tozalaguncha uyga yetib olishim kerak, aka. Yetib olasiz, xudo xohlasa. Jamshid akaga ham kattakon rahmat. Bugungi videomiz mana shunaqa to'nda tugaydi. Orqada zoopark. Bir qarindoshlar oldiga kirib chiqayotgandim. Zooparkmi, zooparkmi? Zoopark. Zoopark. Kuldirmay aka. Yo, zapal parkmi? U ham bu ham. Ikkalasi. Ikkalasi. Kimlar kelishingizga bog'liq. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Mana shu atmosferani sizlarga ko'rsatib bermoqchi bo'ldim. Jamshid akaga kattakon rahmat. Sizga ham rahmat. Servislarning nomerlarini qoldirib qo'yaman. Jamshid akaning nomerini yozib qo'yaman, xudo xohlasa. Video yoqqan bo'lsa, like, подписка, hammaga полный бак. Assalomu alaykum.